На-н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 а. Ассалому алейкум, здравствуйте, алла. Мы начинаем. Ой. Подписывайся на канал, ставьте лайки. Мы у тебя уже начинаем. Ассалому алейкум, азизларым, яхшимисизлар. Келеётган Навруз айёмингиз муборак. Пайттан файдаланып, хамманы табриклейман. Ва бугунки эфирмизда соч niqobini qilib ko'rsatmoqchiman. Soch parvarish, sochlarni to'kilishini oldini olish, sochlarni qalinlashtirish, sochlarni tez o'sishini yordam berish maskalardan birini qilib ko'rsatmoqchiman. Agar bu ko'rmagan bo'lsangiz, kanalimga kirib ko'rishingiz mumkin. Soch niqoblarini, sochlarni to'kilishini, qalinlashtirishini, qanday oldini olish maskalarini juda ko'p ko'rsatganman, soch maskalarini. Ko'rmagan bo'lsangiz, kirib ko'rishingiz mumkin. Mana shu videoni tagida opisaniya joyida ssilkasini tashlayman. Xullas, bugungi efirimizda hozir men Nisani kutib o'tiruvdim. Nisani maktabdan olamiz, uyiga borib, soch niqobini qilib, sochini yuvib va qanaqa kosichka qilaman, kosichkalardan birini ko'rsataman. Hozir o'sha maktablar ochildi. Qizchalarimizni yangi-yangi soch turmakchalarini qilib o'rgataman. Men soch turmaklarini tug'ilgandan keyin qilib o'rganganman. Ko'p soch turmaklarini bilganlarimni birma-bir soch niqoblari bilan birga qilib ko'rsataman qizlar. Xullas, tayyor bo'lsa ketdik, boshlaymiz. Soch niqobimiz uchun hozir men guruch olyapman qizlar. Oldingi safar aytganimdek, guruchda hali ko'p narsaga ishlataman, ko'p maskalar qilib ko'rsataman. Guruchimizni birinchi yuvib olishimiz kerak, changlari chiqishi kerak. Guruchimizni yuvganimizdan keyin qancha guruch olamiz? Bir kishiga qilmoqchi bo'lsak, bir piyolacha, yarim piyolacha dostatochno qizlar. Bizga примерно 5-6 qoshiq suvi kerak bo'ladi. Guruchni yuvgandan keyin, например, yarim piyola guruch olgan bo'lsak, ichiga 4 piyolacha suv solishimiz kerak va guruchimiz примерно yarim soatda pishsa, shuni 15 minutga qaynatishga qo'yamiz. Xullas, chala pishishi kerak va ichidan chiqqan suvini hammasini olamiz. Ozgina ham qoldirmaymiz, oxirigacha olamiz. Mana shu suvi bizga hozir kerak bo'ladi maska tayyorlashimiz uchun. O'zi maskamiz uchun ko'p narsa kerak emas qizlar. Birinchisi mana shu guruch suvi, oddiy suv emas, guruchni suvi. Hozir mana shu qaynatganimiz guruchga hamma vitaminlari chiqdi. Keyin ikkinchisi tuxum. Tuxum bilsak kerak, tuxumni oqi sochimizni yaltiratadi, sarig'ida esa oziqlantiradi. Qatiq bo'lsa, smetana, jirni smetana, yog'liq smetana. Smetana qanaqa rol o'ynaydi? Smetana sochimizga silliqlantiradi. Sikushisa konchiki deydi, o'zbekchada gullab ketdi deydi. Asnovno shu konchiklarni sochlarimizni silliqlantiradi. Jonsizlangan sochlarni jonlantiradi. Guruch suvi esa to'kilayotgan sochlarimizni to'kilishini qoldiradi va qalinlashtiradi. Hozir 5 primerni bir kishiga qilayotgan bo'lsak, Nisani sochi hammamiz bilamiz juda uzun. Uzun sochlar uchun 5 qoshiqcha, katta qoshiqda 5 qoshiq guruch suvini oldim. Bitta tuxum soldim va 2,5 qoshiqcha smetana solyapman. I bularni yaxshilab aralashtirib ichiga yog'lardan uyimizda qanaqa yog' nima vitamin E solyapman bo'lsa vitamin E bo'lmasa kastorovaya maslan yog' bodom yog'i va kokos yog'i savorsak примерно 2,5 qoshiqcha kichkina qoshiqda 2-2,5 qoshiqcha yog' savorsak bo'ladi. Buni yaxshilab aralashtiramiz. Aralashtirganimizdan keyin sochlarimizga tushdan oldin sochlarimizni birinchi именно massajni taroq bilan tarab olishimiz kerak, чтобы mini massaj bo'lsin, sochlarimiz uyg'onsin, ya'ni o'zimizni tilda aytsam uyg'onishi kerak va men bu maskani surtganimizdan keyin o'ziga kerakli vitaminlarni olishni boshlaydi.
Bu maskani qilganimizdan keyin sochimizni selofan paket kiyib olamiz va sochiq bilan o'rashimiz kerak. Ya'ni mana bu tuxum bilan sogan smetana qatiqlarimiz qotiradigan effekti bor. Sochimiz qotib qolmasligi kerak. Sochimizda qotib qolgandan keyin o'sha bu vitamin olishni ololmaydi. Sochlarimiz vitamin ololmaydi. Hamma vitaminlar qotib qoladi. Shu qotirib qo'ymasligimiz kerak. Ya'ni 2 soat keyin sochimizni o'rab 2 soat shunday yurishimiz kerak. O'sha 2 soatdan keyin sochimizni yaxshilab yuvib, hammamiz bilamiz, bilmaganlar, menimcha bilmaganlar ham bo'lsa kerak, sochimizni ho'l paytda taramaymiz qizlar. Hattabi yaxshilab quritib olganimizdan keyin tarasak, ho'l payti sochni tarash juda mumkin emas. Bunga atsenna video qilib tushuntiraman, to'g'ri yuvish, to'g'ri tarash haqida. Sochimizga hozir Nisani sochiga yaxshilab surtib olaman, uchlariga surtaman. Nisani sochi 2 kunda bir yuvaman qizlar va har yuvganimdan keyin kokos yog'ini polnostim karnivoy qilib sochini uchigacha kokos yog'i surtaman. Shuning uchun hozir Nisani sochida 2 kun oldin surtilgan kokos yog'i bor va ustidan mana shu effektivni bo'lish uchun mana bu maskamni surtib olyapman hozir va 2 soatga paket kiydirib yurg'izaman. 2 soatdan keyin sochini yuvib, qurigandan keyin qattiqqina qilib o'rib qo'yaman. Yana kokos yog'i surtib, qattiqqina qilib o'rib qo'yaman. Xullas, videom oxirigacha ko'rishni maslahat berardim. Oxirida qizchalarimiz bo'lsa, yangi soch o'rimi ko'rsatganman. Yoqimli prosmotr qizlar.
слушал, молодец. Кто не слушал, молодец. И, кстати, всегда надо подписываться на этот канал, ставьте лайки. А вот уже и занят.